Hozirgi erkaklarga ham oson emas. Avvalgi zamonda-ku mayli, erkaklar o'zini xotinidan boshqa xotinni ko'rmagan. Burungi zamonda hamma xotinlar paranjini qopda yurganligi uchun uylangan yigitlar faqat o'zini xotinini ko'rgan, boshqa xotinni ko'rmaganligidan xotin zoti shunaqa bo'lar ekanda degan. Hozirchi unaqa emas. Hozir erkaklar ko'chaga chiqsa boru, ko'chaga chiqsak, o ming turligi bor, oqi bor, sarig'i bor, ko'ki bor. U boshi aylanib qoladi. Qaramayman desa boru, tovoni balandda kelyapti, toq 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 qilib, qaramang kelyapman. Oson emas hozirgi erkaklarga ham. Fitna ko'p ko'chada. Ana shunchasini ko'rib, tinch omon uyga kelyaptimi? Uyga kelgandan keyin uydagi ayollar shunday chiroyli kutib oling. Chunki biling, eringiz mingta зажигалка larni orasidan o'tib kelyapti. Yaxshi gapiring, o'zingizni chiroyli ko'rsating, bayramdek kutib oling, oh, hammasidan o'ziniki zo'r devorsin. Oson emas hozir.